Şoför yo'lini yopuvchi, bir it kabi qopuvchi, mendan ko'p pul topuvchi radaringa minglanar. Quloq solsang bo'lar kor. Senga bitta gapim bor. Qarg'ish yomon tadbirkor radaringa minglanar. Kimlar og'zin moylagan, qancha shtraf joylagan, yo'l chetida qo'ylagan radaringa minglanat. Chiqaradi jonimni, qaynatadi qonimni, yeydi topgan nonimni radaringa minglanat. Rasm olib zerikkan, yo'limizga ko'z tikkan, ayamasdan ko'p radaringa minglanat. Radardan jabr ko'rgan barchaga yuboramiz.